Doktor iştahını boğuş için nümeler kılış gerek. Krom içse boladı mı? Bu cüdeki opsor alıvattı. Krom, inazitol, L-karnitin, şuna kadar narsal içsen boladı mı? Degen narsa. Birinci nabatta üçün iyilik. Karayın, iştaha kanaka narsa. İştaha bu, insan tanaslı programma gökşegen narsa. Mesela odam, ertelam nonuçta kılış görgen gen. Kengin çüşlük kılış görgen gen. Kengin talmaca okuladı. Kengin keçke okattıydı. Bu bize de içtimai nömeler, ornatılgen normalar ve hamma değerli şuna kokatlanan. Başlangıç davarda sizin miyye, sizin bize de hipofiz, hipotalamus var. O şey miyyanın içindeyi programma bu narsaga o'rganadi ve neticede her o şey vakit kelganda qorningiz ochganini his qilasiz. Mesela aytaylik, ertalab turas, nonushta qilgisi keladi. Xo'p, mayli nonushtani chala qildingizda, keyin abedga borib yana qorningiz ochadi. Keyin abed qildingizda, keyin soat 4-5 ga borib yana qorningiz ochadi. Keyin kechki ovqatga borib qorningiz ochadi. Bu hammasi sizni miyyingiz o'rganib qolganining belgisi. Inson qancha tez mahal ovqatlansa, inson tanasi o'sha vaqtda ochishga nima qilib qoladi, qorinchishga o'rganib qoladi. Mani eng yaxshi usulim qanaqa ishtahani bo'g'ish ketsangiz, interval galadang. Agar inson nonushtani yoki tushlikni o'tkazib borishga o'rgansa, xulq paydo qilsa, tanasi o'sha davrga borganda boshqa odamlarnikiga qaraganda qattiq ochmaydi. Masalan, men o'zim holatimda qanaqa ertalab turaman, deylik, kofe ichaman yoki suv, choy ichaman, ishga ketaman, to'g'rimi? Mani tushgacha ham hech qanaqa qornim ochmaydi. Tushlikka borganda biroz qornim ochadi va tushlikdan ham o'tib ketaman bemalol. Uyga qaytganimdan keyin kechki salqin nima qilaman? Uydagilar bilan ovqatlanaman. Natijada mani tanam ishxonamdagi boshqa o'sha 3 mahal, 4 mahal ovqat yeydiganlarnikiga qaraganda ovqatni ko'p talab qilmaydi. Bu qanaqa paydo bo'ladi? Siz bu amaliyot, ya'ni tanani birinchi bir mahal ovqatni o'tkazib borasiz. Keyin shunga o'rganasiz, ko'nikma hosil qilasiz. Tana o'sha vaqtda ovqat kutmaydi sizdan. Keyin ikkinchi mahal ovqatni o'tkazib borasiz va o'rganasiz va o'sha vaqtda tana ovqatni kutmaydi sizdan. Bu narsaga ko'nikib qoladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ovqatning tarkibiga ko'p narsa bog'liq. Lekin yuqorida aytganimdek ki inson tanasi aytaylik mana siz hozir 3 mahal ko'rganganmisiz yoki 5 mahal ko'rganganmisiz ha shuni 4 mahal ko'rgating 4 mahal ko'rgatdingizmi ko'nikib oldingizmi tamam muammo yo'qmi keyin shuni 3 mahal ko'rgating tamam o'rganib oldingizmi keyin shuni 2 mahal ko'rgating endi masalan sizni qaysi qoniqtiradi masalan 2 mahal qoniqtiradimi 3 mahal qoniqtiradimi 1 mahal qoniqtiradimi u siz o'zingizdan kelib chiqib hal qiling bundan tashqari har mahal yeyotgan ovqatingizni yuqorida aytganimdek qaysi ovqatlar sizni tez qorningizni ochirsa o'shalarning miqdorini kamaytirib qorinni to'qroq va uzoqroq ushlagan moddalar miqdorini nima qilishni boshlang, ko'paytirishni boshlang. Va bu bilan ham siz qorinni tez ochib qolish ehtimolini oldini olasiz. To'g'ri ovqatlanish haqida aytib o'ting iltimos. Umumiy sog'lom to'g'ri ovqatlanish haqidagi savolga qisqacha javob beramiz. To'g'ri ovqatlanish har bir kishining turadigan joyi, yaxshi ko'radigan ovqatlari, ayni vaqtdagi noto'g'ri ovqatlanish darajasiga qarab turib, birmuncha bir-biridan farq qilishi mumkin. Sog'lom ovqatlar turkumiga nimalar kiradi? Ko'katlar, mevalar, poliz mahsulotlari, oqsilli mahsulotlar, masalan, oqsilli mahsulotlarga nima kiradi? Tuxum aytaylik tvorog, go'sht, loviya va nohat mahsulotlari kiradi. Bundan tashqari yong'oqlarda ham sog'lom yog'lar va oqsillar mavjud. Nosog'lom ovqatlarga qanday ovqatlar kiradi desangiz, nosog'lom ovqatlarga kartoshka va un bilan bog'liq bo'lgan har qanday ovqatlar, guruch va guruch mahsulotlari, un va undan qilingan ovqatlar, har qanday shirinliklar, bu krem qo'shilgani bo'ladimi, krem qo'shilmagani bo'ladimi, farqi yo'q. Har qanday shirin suyuqliklar, buni tarkibiga soklar ham kiradi. Nosog'lom deb sanab o'tgan ovqatlarimizni umuman yemaslikni balkim ilojisi yo'qdir sizga. Shuning uchun biz nima deymiz siz? Sog'lom bilan nosog'lomni nisbatini nazorat qiling. Kundalik dietangiz tarkibida, ya'ni kundalik ovqatlanish tarkibida sog'lom ovqatlarning nisbati kattaroq bo'lsin nosog'lomlarga nisbatan. Ko'p savol so'rashadi, men ovqatlanishimga o'zgartirish kiritmasdan faqat jismoniy mashg'ulot bilan ham ossam bo'ladi. Siz nazarda tuting, har tarafdan vaznga ta'sir qilish sizda vazn tashlashni muvaffaqiyatli amalga oshishiga yordam beradi. Bu bir, ikkinchisi keyin to'g'ri ovqatlanish bilan birgalikda jismoniy mashg'ulot qilish teridagi har xil osilib qolish ehtimolini ham kamaytiradi. Yuqorida qoringa press qilish ham yuqorida aytganimizdek qorinni oldi devorlarini tortilishiga va terini osilish ehtimolini nima qiladi? Kamaytiradi. Buni albatta nazarda tuting. Keyingi savol, og'ir mehnat qiladiganlar qanday vazn tashlashi kerak? Sizda ortiqcha vazn bormi? Demak, siz qilayotgan mehnatingizga kerak bo'ladigandan ham ko'proq kaloriya yeyapsiz. Va natijada semiryapsiz yoki semirgansiz. Nima qilish kerak bo'ladi desangiz, siz og'ir mehnat qiladigan bo'lsangiz, birdaniga kundalik kaloriyangizni kamaytirib tashlamang. Sabab mehnatingizni samarasiga ta'sir qilishi mumkin. Boshlang'ich davrda ochlikni boshlagan zahotingiz yo ma'lum ovqatdagi cheklovlarni boshlagan zahotingiz sizning unumdorligingiz, ya'ni ishingizning unumdorligi pasayadi. Bu vaqtinchalik. Siz nima qilishni o'rganingiz, 16 soat och yurishga imkoningiz bo'lmasa, ovqatlaringizni
porsiyasini kichkinalashtirishni boshlang. Nonushtada qancha ovqatingiz? O'shandan taxminan 5 dan birini, kerak bo'lsa 6 dan birini olib tashlasangiz bo'ladi. Keyin tushlikda qancha ovqatingiz? O'shani 5 dan, kerak bo'lsa 6 dan birini olib tashlang. O'zingizga bilinmaydigan darajadagi qismini olib tashlang. Ko'proq suyuqlik iching. Ko'proq suyuqlik nima beradi sizning tanangizga desiz, ovqatni hazm qilishga va modda almashinuvini yaxshilashga yordam beradi. Bu orqali siz umumiy yeyotgan kundalik ovqatingizni har bir mahalladan agar 6 dan birini olib tashlasangiz, ularni yig'indisi bitta porsiya ovqatga to'g'ri keladi taxminan. Va natijada siz kundalik ovqatingizni nima qilasiz, kamaytirishga erishasiz. Ochlik paytida og'ir mehnat qilib bo'lmaydi degan gap ham to'g'ri emas. Sabab nimaga desiz, sabab agar sizning tanangizda yog' to'qimasi bo'ladigan bo'lsa, siz ochlik paytida agar mehnat qilishda davom etadigan bo'lsangiz, suyuqlik ichib albatta, unda sizning tanangiz ma'lum darajaga yetgandan keyin ochlik o'zidagi yog'larni nima qilishni boshlaydi, parchalashni boshlaydi. Men bemorlarga buni ko'pincha tuya bilan misol keltiraman. Masalan, Makka'dan Madinaga yoki Madinadan Makka'ga ketayotgan paytda karvondagi tuyalarni o'rkachiga qarasangiz, o'rkachi tikkatib turadi. Yurib borishgandan keyin Madinaga kirib kelganda tuyalarni o'rkachiga qarasangiz nima qilib qoladi? Shalpayib qoladi. Tuyani o'rkachi nimaga Makkada tikkatib turgan o'rkach Madinada shalpayib qoldi desiz, tuya o'sha safar davomida o'zini tanasiga yetarli kaloriya iste'mol qilmaydi. Va natijada tuya kaloriya defitsiti, ya'ni kaloriya tanqisligida yuradi. Madinaga borganda nimaga o'rkach tushib qoladi desiz, uni o'rkachi aynan yog' to'qimasidan iborat bo'ladi. Natijada u o'zidagi yog'ni nima qilishni boshlaydi? Parchalashni boshlaydi. Xuddi biz qornimizdagi yog'ni parchalaganga o'xshagan narsa. Tuya o'sha Madina shahriga borgan paytda o'zini ma'lum miqdorda yog'ini parchalagan bo'ladi. Bu kalorik defitsit yoki tanqislikda bo'lgan paytda hayvon o'zidagi yog'ni parchalashini bitta belgisi. Insonda ham xuddi shunaqa narsa davom etadi. Ya'ni siz agar o'sha mehnatni davom ettiraversangiz, o'zingizga kerakli ovqatni ma'lum miqdorda yeb, sizni tanangiz majbur bo'ladi o'zidagi yig'ilgan ortiqcha yog'larni parchalashga. O'zi aslida ozishni asli mohiyati ham shundan iborat. Ya'ni sizni tanangizni majbur qilasiz ortiqcha yog'ni parchalashga va shundagina qorindagi yog'lar, bo'ksadagi va yonboshdagi yog'lar nima qiladi? Ketadi.